Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun sizga Anton Chexov va Yozuvchi degan hikoyasidan bir parcha o'qib bersam. Maylimi? Ha, salom berdik, dedi Yershakov eshikdan kirgan qariyaning yuziga qaramay. Qanday xushxabar keltirdingiz, janob Geynim? Mana, buyurtmachangizni keltirdim. Darrov-a? 3 kunda Zahar Semyonovich reklama arzimagan narsa-ku. Roman yozsa bo'ladi. Reklamaga 1 soat kifoya. Bor yo'g'i-ya? Har doim xuddi 1 yillik ish olayotganda savdolashasiz-ku. Qani, ko'rsatingchi nimalar yozibsiz? Geynim ko'zoynak taqib qoshini chimirdi. Keyin mungli ohangda go'yoki ifodali o'qiy boshladi. 1885-86-yilgi mavsum Yevropa va Osiyo Rossiyasining barcha shaharlariga hamda xorijga Xitoy choy yetkazib beruvchi Z.S. Yershakov. Xaridorlarimizga 2 og'iz so'z. Marhamatli janoblar, keyingi paytda na siyosatdagi voqealar, na jamiyatimizning turli qatlamlariga tobora singib borayotgan sovuqqon beparvolik va na matbuotimiz peshqadamlari yaqindagina yozib o'tgan Volganing sayozlanishi hech bir narsa bizni hayratga sola olmaydi. Firmamizning uzoq yillik faoliyati va biz hozirgacha qozongan ishonch tizimdagi choy plantatsiyalari egalari bilan o'zaro hamkorligimizga xiyonat qilmagan holda bu asosni mahkam tutish, buyurtmalaringizni sidqi dildan bajarish borasidagi barcha imkonlarga egamiz. Bizning shiorimiz sizga yaxshi ma'lum: halollik, arzonlik, chaqqonlik. Halo, juda yaxshi, qariyaning gapini bo'ldi Yershakov o'tirgan joyida qimirlab. Bunchalik yozasiz deb kutmagandim. Mohirona. Faqat mana nima azizim, o'sha joyga bir narsa qilib soya berish kerak. Mavhumlik joiz. Qandaydir bilasanmi, ozgina hiyla ishlataylik. O'sha joyda firmamiz 1885-yil bahorgi choy mavsumining ilk hosilini endigina olganini e'lon qilamiz. Ammo bundan tashqari endigina keltirilgan o'sha choy omborimizda 3 yildan buyon saqlanayotganini ko'rsatib o'tsak-da, biz go'yo ularni Xitoydan o'tgan hafta olganimizni aytamiz. O'qishni yakunlab, juziy tuzatishlar kiritgach, Geynim reklamani tezda oqqa ko'chirib, Yershakovning qo'liga berdi. Ish haqini hozir berishlarini buyurasizmi yoki keyin? So'radi Geynim jur'atsiz. Qachon istasangiz? Hozir, beparvo javob qaytardi Yershakov. Do'konga borda 5,5 so'mga xohlagan narsangni ola qol. Menga naqd pul bering, Zahar Semyonovich. Naqd pul to'lash odatim yo'q, bilasan-ku. Hamma bilan choy yoki shakar berib hisoblashaman. Sizga ham, xonishchi qorovulga ham men boshliq ekanman, ichkilikbozlik kamayadi. Nahotki Zahar Semyonovich, mening ishimni qorovul va xonishchinikiga teng ko'rsangiz, meniki aqliy mehnat. Qanaqa mehnat? O'tirding, yozding, vassalom. Yozdi chizini yeya olmaysan, icha olmaysan. Tupurdim, bir tiyinga qimmat. Yozish haqida qanday fikrdasiz-a? Xafa bo'lib ming'irladi Geynim. Siz qaydan bilasiz? Balki men bu reklamani to'qiyotganimda yuragim pora-pora bo'lgandir. Yozasan-u, butun Rossiyani aldayotganingni his qilasan. Geynim tashqariga chiqish uchun ortiga o'girildi-yu, ammo ostonada bir lahza o'ylanib qoldi. Xo'rsindi va g'amgin ohangda dedi: "Rossiyani aldayapman. Butun Rossiya. Bir burda non uchun vatanimni aldayapman." Mana shunaqa